er va xotin orasidagi bo'ladigan munosabat bo'lmaganligi uchun 10 kunda juda ham katta janjal, urush, ta'ziq, opalarim ham, akam ham, kelinoyim ham hammaligi nima qilib bo'lsa ham tuzalasan, tos muskullari birdaniga hammasi bir varakayiga birdaniga qotib qolishi yuzasidan jinsiy hayot qo'rquvi, og'rig'i u ayol ginekolog oldiga borsa, o'sha stolga chiqmasdan chig'irib, baqirib, endik chiqqan joyda yo, iltimos, sizga pul to'layman, hozir ketaman, ketib qolgan. Baqiriqlar, chig'iriqlar o'zini qaltirib ketganligini, butun tanasi qaltiraganligini ko'rish mumkin. Assalomu alaykum, qadrli aziz suhbatdoshim. Men psixoterapevt, psixiatr, psixolog Zebinz Ahmedovaman. Ko'rib turganlaringizdek, 40 dan ortiq kitob muallifiman va bugun men uchun juda ham bir og'riqli bo'lgan, men uchun juda ham bir savobli bo'lgan, men uchun ozgina uyatli bo'lgan mavzu haqida, vaginizm haqida gapirib bermoqchiman. Bu mavzuga tayyorlanish, bu mavzuni siz azizlarimga ko'tarib chiqib, tushuncha berib, yechim topishda yordam berish men uchun oson bo'lgani yo'q. Bu videoni tayyorlash uchun menga murojaat qilgan insonlar, onalar, otalar, akalar, ukalar, qizlar va turmush qurib o'z hayotida bir qanaqadir og'riqli holatlarga duch kelganlar sabab bo'ldi va asosiysi quyidagi savol. Zebinz opa, assalomu alaykum. Bu mening 3-chi hayotim. Birinchi hayotimda uyat bo'lsa ham er va xotin orasidagi bo'ladigan munosabat bo'lmaganligi uchun 10 kunda juda ham katta janjal, urush, ta'ziq bilan ajradim. Qisqa muddatdan keyin meni yana turmushga berishdi. Bu turmushda ham xuddi o'sha narsa ro'y berdi. Men qo'rqqan, meni shanim, yuzim, hayotim chilparchin bo'lishiga sabab bo'lgan yana o'sha holat. Shifokorlar aytishi bo'yicha vaginizm holati meni ikkinchi turmushimni ham buzilishiga sababchi bo'ldi. Ikkinchi hayotim buzilishi yana o'sha er va xotin o'rtasidagi jinsiy hayotni umuman bo'lmasligi va bunga asosan men aybdorligim sababi ajrab ketdim. Zebinz opa jonim, men 35 yoshdaman. 3ta yetim bola va uni yaxshigina otasi bor oila meni shu oilaga ona bo'lishim uchun, shu kishiga turmush o'rtoq bo'lishim uchun qo'lim so'rashdi, oilamga murojaat qilishdi. Endi onam ham, opalarim ham, akam ham, kelinoyim ham hammaligi nima qilib bo'lsa ham tuzalasan va turmush qurasan deyishmoqda. 15 yil men shu gapdan, shu ta'ziqdan va boshimga yana bir marta turmush qurish og'rig'i tushib qolishidan qo'rqib yashadim. 15 yil nimaga turmush qurmaysiz degan savollarga javob bera olmadim. 15 yil men sizni yaxshi ko'rib qoldim, menga turmushga chiqing deganlarga
Rad cevabını verdim. Zemin sopa canım. Yığılab yazayım mı? Menge yordam verin. Men uyumge sığmaya kaldım. Men hayatta nima qilishni bilmayman. Üçüncü marta turmuş kursam ve yana nikohdan keyin er ve xotin arasidagi munosabat ro'y bermasa yüzüm qora bo'ladi. Yig'lab yozayapman Zebin sopa. Nima qilay ayting. Oldingizga boraymi? Meni ginekologlar davolashdi. Meni nevropatologlar davolashdi. Meni kasalim bormi? Shamollashing bormi? Deb ichmagan dorim qolmadi. Uyat bo'lsa ham ayting. Ginekolog seni davolayman deganda juda ham kuchli og'riqlar bilan qontalash holatlarga kelib endi juda ham qo'rqib qolganman. Yordam bering. Mana azizlar juda ham og'riqli ko'z yoshlariga to'la mana shu murojaatni sizlarga yoritib bermoqchiman. Vaginizm bu nima? Butun jahon sog'liqni saqlash tashkilotini kasalliklar klassifikatsiyasi MKB-10 deymiz, Международная классификация болезней 10-го просмотра deymiz. Mana shu joyda vaginizm, psixogen vaginizm va haqiqiy vaginizm, psixogen vaginizm F52-5 shrifti bilan keladi va 94N94 2 shrifti bilan keladi. Mana shu Kratochvil olimning seksual disfunksiyalar kitobida yozilishicha vaginizm bu tos muskullarining reflektor ravishda qisqarishi va buning oqibatida ana shu ayolning tos muskullari birdaniga hammasi bir varakayiga birdaniga qotib qolishi yuzasidan jinsiy hayot qo'rquvi, og'rig'i shu narsadan juda ham katta vasvasa kelishi bilan birga namoyon bo'ladigan kasallikdir. Agar men sizlarga bu kasallikni o'zimizni tilda tushuntiradigan bo'lsam, ko'rgansizlar, eshitgansizlar, tutqanoq kasalligi bor ekan deyishadi. Og'izdan ko'pik kelar ekan, o'sha paytda tishini tishlab olar ekan, tilini tishlab olar ekan deyishadi. Vaginizmda ham psixogen bo'ladimi yoki boshqa sabablari bo'ladimi? Vaginizmda ham ana shu sudirgi mish deymiz, ya'ni mushaklar sudirgisi reflektor ravishda mushaklarni qisqarishi va qisqargandan keyin o'sha joyda mana qisib to'xtab qolishidir. Endi men bundan 13 yil oldin mana shu vaginizm kasalligiga duchor bo'lgan bir ayolni hayotini eshitib, hayotida ishtirok qilib uning o'zini qaysi joylarga urganligini ko'rganman. Bu ayol turmush qurgandan keyin o'sha voqea, o'sha er va xotin o'rtasidagi holat bo'lmagandan keyin juda ko'p vaqt o'tib ketdi. 13 yil vaqt o'tdi va 13 yil ichida nima qilganlarini menga aytib bergan. U ayol ginekolog oldiga borsa, o'sha stolga chiqmasdan chig'irib, baqirib, endi chiqqan joyda yo yo yo, iltimos sizga pul to'layman, hozir ketaman deb ketib qolgan. Nevropatolog dorilarini olgandan keyin yana turmush qurishga kuch topa olmagan va bir kun mas bir kuni juda ham yoshi katta bir xirurgni oldiga borib, mening ayollik organlarim yopiqmi? Shu narkoz ostida shu ko'rib davolab bera olasizmi degan. Chunki boshqa hech qanaqa yo'li yo'q uni o'sha tos muskullarini bo'shashtirishga.
Va krataxvil o'sha vaginizmni 4 ta og'ir darajasini aytadi. Og'irligi bo'yicha 4 xil darajasini aytadi. Birinchi daraja faqatgina narkoz holatidagina o'sha vaginaga qinga bir teyip ketish, qo'lni tekkizish yoki boshqa buyum bilan ta'sir qilishi mumkin. Bu o'ta og'ir darajasi. Va shu bilan birgalikda qo'rquv, og'riq, isterik va isteroid baqiriqlar, chinqiriqlar o'zini qaltirab ketganligini, butun tanasi qaltiraganligini ko'rish mumkin. İkinci holatda esa u o'sha tahorat qilishga imkoni bor, qo'lni oborishga imkoni bor, undan ortig'i bo'lmaydi. Uchinchi va to'rtinchi o'sha yengil holatlarida o'zini tayyorlab, o'zini qandaydir bir ko'ndirib yoki turmush o'rtog'iga shunaqa deganini eshitganman. Mani qo'limni boylang, oyoqlarim shunchalik boylangki, qo'lim oyog'im qimirlamay tursin. O'sha paytda mana shu vaginizmdan qutulsam deganda ham bu bo'lmagan. Sababi o'sha oyog'ini reflektor ravishda qisib olish, tos suyaklarini ichidagi hamma muskullar birdaniga bir varakayga siqilishi, hali oyoq bilan teforishlar, yugurib isterikaga tushib baqirib o'rnidan turib qaltirab kechirim so'rab yana kechirim so'rab yana mana bu vaginizmni og'ir holatlari haqida aytib beraman. Endi davolash haqida aytsak nima qilish kerak? Birlamchi vaginizm va ikkilamchi vaginizm. Birlamchi vaginizm qachonki uning birinchi hayotida hamma narsa yaxshi bo'lgan, ikkinchi hayotida esa endi vaginizmga duchor bo'ldiki, sababi qandaydir seksual tazyiqlar, o'zi xohlamagan gaplar, o'zi xohlamagan qandaydir og'riqli holatlar bo'lganligi uchun bu ikkilamchi vaginizm paydo bo'ldi. Psixogen vaginizm, ya'ni yoshligida kimdir qo'rqitgan, buna uyatli narsa, o'zing asrashing kerak, undoq bo'ldi, bu undoq bo'ldi degandan keyin o'sha qizning psixologik ichki dunyosi juda ham qo'rquvni o'sha yashirganki o'sha vaginizm holatiga, ya'ni ayolning homilador bo'lishiga olib keluvchi organlarda qo'rquv yashirilgan. Ya'ni o'sha gap gapirilsa birdan yo'qotib qoladi, o'sha turmushga chiqsa birdaniga o'sha voqea bo'lishdan oldin sudirgi tutib qaltirab isterik holatlar yoki spazm holatlari paydo bo'ladi. Nima qilish kerak? Avvalambor davolashni psixoterapevt bilan boshlash kerak. Nega psixoterapevt, nega ginekolog emas, nega nevropatolog emas, nega boshqa doktor emas, aynan psixoterapevt. Psixolog emas, aynan psixoterapevt. Çünkü psixoterapevt bu insonni ichki dünyasındaki qo'rquvlari bilan ishlashni ham dori usullari bilan psixotrop dorilar bor, mana antidepressant dorilarimiz bor, ular bilan va gipnoz holatida o'sha sudurgiga olib keluvchi qo'rquv, vasvasa, fobofobiya deymiz, shu yana holat takrorlanishidan qo'rquv, og'riqdan qo'rquv. Endi shunaqa qo'rqishadiki, shunaqa men o'zim ko'zim bilan ko'rganman, butun tana titraydi. Mana shu holatlar bilan psixoterapevt ishlaydi va bu insonga endi psixotrop dorilar, antidepressantlar ham yozib davolashimizga to'g'ri keladi. Ya'ni bu holatda ginekolog kerak joylarida, nevropatolog va asosan psixiatr, psixoterapevt ishlaydi. Hurmatli aziz suhbatdoshim, agar sizning yaqiningizda siz bilgan insonlarning ichida mana shu holatlar paydo bo'lgan bo'lsa, balki mani bu ma'ruzamni erkak kishi eshitayotgan bo'lib, uning hayotida ham shunaqa voqealar eshitgan, ko'rgan yoki duch kelgan holatlari bo'lsa, bilingki, bu insonlarga yordam kerak.
Nima gap biz jigari og'rigan odamga suyuqoqqa borishimiz kerak ekan, yoqsa qota borishimiz kerak ekan deb to'rtta mandarin bilan bitta setkani to'ldirib borib ko'rib kelamiz. Nimaga biz masalan shamollab qopti, bir ovqat jo'nataylik deymiz. Nimaga esa mana shu kasalga duchor bo'lganlar kulgi, tazyiq, isnod va oxir oqibat umrini befarzand o'tishga, oxir oqibat yuzi qora bo'lishiga sabab bo'lishi kerak. Chunki biz ularga yordam bermayapmiz. Biz ularni to'g'ri davolash yo'liga oborib yordam bera olmayapmiz. Hurmatli aziz suhbatdoshim, bizga murojaat qiling. Mana shu holatlarda ayniqsa birinchi kechada ham vaginizm oqibatida va asoratida oila buzilib ketishi holatlari bo'layotgan bo'lsa, bizga murojaat qiling, yordam beramiz. Psixoterapevt, psixiatr, psixolog siz va sizning yaqinlaringiz uchun bir chiroyli duolar bilan, ilm bilan sizga mana shu insonlarning ichidagi og'riqlarni va uni yechish yo'llarini yetkazib boruvchi Zebin Sahibi.